Assalomu alaykum, qadrbaland qadrdonlar. Mana bugun biz Palason qishlog'iga yetib keldik. Rossiyachi akalarimizga, ukalarimizga, yukchilarga eng sifatli, a'lo, baquvvat, качественный mahsulotlarni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Qog'oz уголок larimiz bor. Bo'yi 220, bunisi 2 metr. Plastmassa уголок larimiz ham bor. Kimga zarur bo'lsa, lentalar ham bor. Lentalarga baylovchi pistonlarimiz ham bor. Har xil turda pistonlar bor. Mana murojaat qilaverasizlar. Kimga zarur bo'lsa, telefon raqamlarini pastga qo'yib qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Mana o'sha уголок larga qo'shimcha poddonlarimiz ham bor. Har xil turdagi 70 xil turda poddonlar bor. Murojaat qilaverasizlar. Operatorimiz olib qo'ysin, mana ularni ham bir telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar.